Ha, bu qiz o'lib qoldi-yu deb o'ylayotgandi deydi. Yomonga o'lmaydi jigarlar. Bugun sizlar bilan bir hafta davomida sizlarning ruxsatingizsiz nimalar tashiganim haqida gaplashamiz. Kelin bo'lganimdan keyin o'zim ham o'lib jannatga tushib qoldimmi deb o'ylayman. Nega unaqa desanglar, kelinlik hayot menga yetib berishgan hayotdan juda ham appreciatsiya qilardim. Ko'p gapirmay o'tishni nimalar bo'lganini aytib bera qoling. Birinchi kuni men Любой klassический kelinkada ertalab soat 5 turib ko'cha supurdim desam, ishonmaylik, chunki men bezrayib soat 12 da завтракка chiqib keldim. Естественно, это было не специально, потому что men to'ydan bir kun oldin atigi 2 soatgina uxlab olgan edim. Mayli, хотя бы uni ertasi kuni qilgandir siz xizmatlaringizni degan bo'lsanglar. Глубоко ошибаетесь, потому что u yoqshi yuzfasda выступать qildilar. Ularni sahnaga 5 minut chiqishlari uchun men kun bo'yi tayyorlandim. Mayli, Ominaxon, Xudoni ertasi ko'p-ku, bir hafta davomida хотя бы nimadirga ulgurgan bo'lsangiz kerak desanglar. Jigarlar, biz 200 k bo'lishga ulgurimiz. Balam baqsam eshitib qolishar ekan, o'shanga пока что uyalganman. No, это пока что. 200 k bo'lganimga muzlanchikam meni gazonni boshida urib 200 yozmoqchi bo'lgan ekan. Ishmaganidan keyin просто lipestok sifarishga qaror qilishibdi. Hojam menga 200 ga 200 deb $200 sovg'a qildilar. Rahmat. Aqayni sinushkalarim bo'lsa, meni raskoshni 200 k yozilgan buket bilan tabriklashdi. Bu ham yetmaganiga bir hafta davomida yep-yangi kelin 2 marta bozorga chiqishga ham ulguribman. Birinchisi muzlanchikim bilan xonamizga kam ko'slarni olgani tushgan bo'lsa, ikkinchisi meni boy qaynonam bilan menga беспроводной пылесос olgani tushdik. Mana shu chopani pul zavodlari bo'lsa kerak yo'q. Birinchi kelinskiy haftamni meni любимый pevец, mana shu 1 yil kutgan любимый pevecim Xichoni konsertida tugatdik. Bu videoyimni qilishimdan maqsad yashayotgan hayotimdan maqtanish yoki kimnidir yerga urish emas. Shunchaki erga teganingizdan keyin hayot unchalik hamma pisat qilib beradigan strashniy emasligini ko'rsatib qo'yish. Ko'zki makiyajimizni fiksator bilan qo'yib olganimizdan keyin adekvatniy kelinka bo'lamiz. O'zim konkretniy piknik kelin bo'ldim. Всем пока-пока.